Yangi navastroykada arzonroq kvartira qidirib yurgan yaqinlarimiz uchun yaxshi taklif chiqyapti. Ma'zil uchun turib beradigan bo'lsam, Chilonzor tumani 17-mavze parlament do'konining orqasida tushgan zamin qurilish 7 qavatli jiloy kompleksini Sokol etajida joylashgan 60 kvadratli kvartiramizni ko'rib chiqamiz. Kvartiramizga kirib kelish prixoshkasini ko'rishingiz mumkin. Asosiy kirib kelish eshigi pollariga kafil yotqizib qo'yishgan ekan. Prixoshkadan o'tishimiz bilan hol boshlanyapti. Kvartiramiz 2 xonadan iborat bo'lib, 60 kvadratni o'z ichiga olyapti. Turgan qismimiz hol qismi bo'lib, ko'rishingiz mumkin. Patologlarga natijnoy patologni tortishgan ekan, pol qismiga bo'lsa tarket yotqizishgan ekan. Orqa tarafda bo'lsa televizorning zonasini ko'rishingiz mumkin. Xonalarni planirovkasi bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bolajonlarimiz uchun mo'ljallangan kichkina yotoqxona. Keyingi xonamiz bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va uni qarshisida bo'lsa oshxonani joylashtirishgan ekan. Oshxonamizni pol qismiga ham kafil yotqizishgan ekan. Kuxni mebellar orqalariga ham kafildan ablisovka qilib qo'yishdi. Eshikdan kirganda chap tarafda bo'lsa, umumiy yuvinish xonasini ko'rishimiz mumkin. Bu obzorimizda yangi navastroykadan arzonroq xonadon izlab yurgan obunachilarimiz uchun ayni muddao egalar tarafidan 45000 AQSh dollari so'ralyapti. Sizga kelib baraka qiladigan bo'lsangiz, sunnatiga muvofiq yana albatta o'tib beradigan joylari bor. Bu videoni Chilonzor rayonidan uy qidirib yurgan yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. Joningiz sog' bo'lsin. Bizdan uzoqlashmanglar.